Ya eyyuhellezine amanu lima taquluna ma la taf'alun. Alloh Qur'onda aytadi: ey iymon keltirganlar, sizlar nega o'zlaringiz qilmaydigan narsani qildik yoki qilamiz deb aytasiz? Sizlarni o'zlaringiz qilmaydigan ishni qilamiz deb aytishingiz Alloh nazdida katta nafrat, ya'ni yolg'on narsalarni gapirishlik. Yolg'onchi kim deganda Rasululloh alayhisalom aytgan ekanlar: kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a dedilar. Yolg'onchi kim deganda eshitgan narsasini muhokama qilmay gapiraveradigan odam o'sha yolg'onchi dedilar. Nimani eshitdi shuni gapiraveradi. Uni haqiqatini bilmaydi. Eshitdi gapiraveradi. Ana bu narsa o'zi yolg'onchi dedilar. Va yolg'onchi u Rasulimiz alayhisolatu vassalam meni ummatim emas degan gaplari bor. Bitta odam so'raganda kelib, sizni ummatingiz ichidan qo'rqog'i chiqib qolishi mumkinmi, bundog'i chiqib qolishi mumkinmi